Yakshanba kuni Parij markaziy ko'chalarida avtomobil qatnovi to'xtatildi. Fransiya poytaxtida avtomobilsiz kun e'lon qilindi. Mahalliy vaqt bilan ertalab soat 11 dan kechki soat 6 gacha yo'llar faqat velosiped va shunga o'xshash transport vositalaridan foydalangan aholi uchungina ochiq bo'ldi. Shaharning chetida joylashgan ko'chalarda avtomobil qatnoviga ruxsat berilgan. Taksi va jamoat transporti vositalariga soatiga 20-30 km tezlikda harakat qilish ruxsat etildi. Ushbu aksiya 4-chi marotaba o'tkazilmoqda. Shu tariqa shahar ma'murlari Parijni havo iflosligi nishidan saqlashga harakat qilmoqda. Bu masala ayniqsa joriy yil yozda dolzarb muammoga aylandi. Issiq ob-havo tufayli to'plangan zararli moddalarning konsentratsiyasi me'yordan oshgan. Avvalroq hokimiyat rahbari Anna Hidalgo oktyabr oyidan buyon shahar markazi har oyda bir marta avtomobillar qatnovi uchun yopilishi haqida xabar bergan.